Antikorrupsiya. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli Adolat yo'lida kanalini kuzatuvchilari. Do'stlar, Xorazm viloyati Xazarasi tumani Kerbek qishlog'i, Yangobod mahallasi, Buyuk Ajdodlar mahallasidan video murojaat qilyadik. Yana shu yerdagi musullari ekologiya endi shu bizlarimizning qishloqdagi endi qo'shni qishloqdagi texnikalarni aytib tozalatibdi. Endi aziz yurtdoshlar, shu kommentariyalarni o'qigansizlar. Chiroyli chiroyli gaplar aytilibdi sizlar, sharaflaringizlar, barakat topinglar. Shu tashamanglar shu yo'l ustidan musori. Toza hudud bilan shartnomangiz bo'lsa, ating, ish qilib musori pulini to'lasangizlar, arzimon pul bilan chiqarib tashlaydi yana. Endi hozir angrayalar bilan ko'rsataman. Hamma yerni tozalaganlar gap qisqasina. Bir dona musor yo'q. Angrikini bo'lakini ham ko'rsatib beramiz hozir. Yana bir berkisi, yana bir yeri bu dum ko'p musor yotgan edi shu yerda. Munam ponni alıp çıkarlama işiyle gömüp taşa kallama iş kılıp İberem yine aldın gömüp taşa verdiler. Musur olup atıverdi, iyi rakam bir video koyuverdi, gömüp taşa verdiler. Ki İbere musur taşamanla da yine yazıp plakatam kıstırlı verdi. Unam yine yırtıp balla iş kılıp tepeden çüşkütken şunu nezaret et duramız. Kim taşasa sıra betemiz de aittiler indik. Kaysınız görseniz de şöyle musul taşıp durganını resim alıp taşıp verinle bir şıra böyle ise bir 10 milimar 20 milimar kayıt taşa mıydı eski kim? Toza hudut doğrusundan müracaat düşürttü. Gelmedi de jalba düşürttü. Uladılam interviyo alıp tez günde çıkaramız. Şimdi bunu yine ekolojiye hakikaten tozaladı. Lakin yine bu yine bizim videonu görünler de 100% delil ispatlı. Antikorrupsiya. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xorazm viloyati Xazarasi tuman sudidan chiqdim hozir. Raislik qiluvchi Muroz Metov. Sud tamom bo'ldi hozir. 41 bo'yicha o'tirib qo'ygan edilar. 3 shaxs: Quvandiq Boltayev, yana Sanjar Didavan qishloqdoshimiz, ya'ni men. Endi shu yerda sudya hozir men qonuniy talab etdim. Na uni Quvandiq Boltayev yozib berdi. Qaranglar-da, meni bir shu yosh bola bilan o'zicha ortalamıza nizo tushirib, meni javob kerakcha edi. Keyin men Quvandiq Boltayevga haqiqatdan haqorat aytganim haq. Lekin sen durursan shuni tiyinda deb aytdimdan bir nerishda aytib bir haqorat aytdim. Keyin bu maqsad o'zi meni javob kerakcha edi-ku, bir bola bilan urishtirib. Yo'q, urishga o'tmadi. Keyin o'zi yozib berdi. Yana men haqorat aytdi dedidan. Ha, yaxshi, sen meni javobgarlikka tortirajakmisan? Yaxshi dedimdan. Men ham ichki ishga chaqirdi Quvandiq Boltayevga haqorat aytibsiz, ha? Haqorat aytgan bo'lsam, axir bom meni ijtimoiy tarmoqqa chiqardi-ku. Seni hech ish kelmaydi pala yeringdan deb. Bu jinoiy bo'ladi-ku dedim, yozib berdim. Keyin buni ichki ishlar xodimi obyektiv subyektiv deb Quvanchbek aka, endi men yuristman deydidan ukamiz. Ichki ishlarda ishlaydi, bizlar endi mayallamizning uchastka voyi. Endi qaranglar, buni sud aytdim men, ha, bu ijtimoiy tarmoqqa chiqarib turibdi, 41 bo'ladi bu deganimdan keyin Xazarasi tuman sudi Muroz Metov haqiqatdan bu aytganingiz bo'yicha shu jinoyat alomatlari bor o'xshab turibdi deb qayta surishtiruv prokuraturaga qaytardi. Endi Madrimov Dilshod deydigan prokuror Quvandiq Boltayev bilan dim bir yaxshi bo'lib turgan prokuror qanin ya uni tergovchisi yo bir xodimi qanin bu ishi nechada degan 140 jinoyatni ochib bilamagan, bilinmagan. Buni prokuror olama, boshqa tashkilot olama ijtimoiy tarmoqda bir vaqarat desang 140 bo'ladi jinoiy, chunki u statya bilan meni o'zim o'tirganlar. Siz yana ijtimoiy tarmoqqa chiqib aytibsiz, bizdan xafa bo'lmang deb turib, yaxshi bo'ldi, xo'p bo'ladi deganman men, chunki qonun hamma uchun bir. Qani qonunimiz hamma uchun bir ishlamagan. Quvandiq Boltayev adolat izlab deb 140 bilan xudo xolasa javobgarlikka tortilaman, prokuratura shu ishni jinoiy ish etib, sudga qaytadan o'tiraman, ko'ramiz xudo xolasa. Men 140 nima deydi? 41 bilan o'tganman, haqiqatdan yanımda hech kim bo'lgan emas. O'zi Quvandiq Boltayev o'zi zapsa diktofoni yozib turgan, qayta qarat aytganman. Lekin bir narsaga e'tibor etinglar, bir narsaga e'tibor. Men hech qachon o'zimni o'zim hech kim bilan urushgan emasman. I meni yozib berib turibdi. Bir narsaga e'tibor etinglar-da, meni yozib berib turibdi. Javobgar etaman deb. Bitta yosh bolani aralashtirib o'rtaga javobgar etsak-da, yana o'zi javobgar bo'lib chiqdi o'rtada. Ko'rib kuzatinglar, buni oxirlardan xudo xolasa qo'yib beraman. Ana endi xudo xolasa ekologiya bo'yicha musullarni qo'yvadim. Bugun shuni ham tozalaydigan bo'lganlar. Ana oltalam bo'yam o'zlarimizning qabristoniga boradigan yo'limizni qo'yvadik. Ana asfalt oladigan bo'ldi, xudo buyursa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kuch adolatda. Haqiqat egiladi, bukiladi, sinmaydi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling aziz yurtdoshlar. Xudo xolasa bu temalari respublika bo'ylab
Bu hemme dolasızlıkları yortup berem suda kalasan.